Barcha-barchaga assalomu alaykum degan holda ochiq suhbat loyihasining navbatdagi sonini ham ochiq deya e'lon qilamiz. Va bizning navbatdagi sonimiz yangi yil arafasida taqdim etilyapti. Yangi yil bayramiga bag'ishlangan sonimizda maxsus mehmonimiz ajoyib iste'dodli aktrisa, latofatli aktrisa va ochiq suhbatda ikkinchi marotaba mehmon bo'lib turgan Zarina Nizomiddinova. Assalomu alaykum Zarina. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Sizni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Rahmat, taklif uchun rahmat. Keling, an'anaviy savoldan boshlasak, har doimgidek so'nggi ijodiy yangiliklaringiz nimalardan iborat? Bilishimizcha, Vasiyat filmida rol ijro etdingiz va chiqmagan film Toshkent Shudik Toshkentda filmi. Shudik Toshkentda filmi shu yozda boshlanganda syomka jarayonlari juda ham qiyin kechdi. Lekin ulgura olmadik. Ozgina syomka jarayonlari cho'zilib qoldi. O'ylaymanki, menimcha 1 yildan keyin chiqsa kerak bu film, chunki hali syomka jarayonlari tugamagan, bizaga aynan shu yoz fasli kerak. Jarayonlarni suratga olish uchun hech bo'lmasa bahorda boshlasak kerak, endi davom ettirish suratga olishni. Ha, tushunarli, demak, suratga olishlar butkul yakunlanib ulgurmayapti. Yo'q. Lekin Sanjar Shodiyev mehmon bo'lganlarida suratga olishlar tugadi, nasib qilsa shu qish mavsumiga taqdim etamiz degan. Sanjar aka, kechiring. To'g'risini aytdim. Yo'q, syomka suratga olish jarayonlari hali tugamagan. Yanada to'ldirish uchun albatta qo'shimcha kadrlar kerak bo'lsa kerak. Ha, menimcha ham, lekin hali meni shaxsan meni syomka jarayonlarim 2-3 kunligi qolgan. 2-3 kun emas, shu menimcha 1 haftaligi qolgan hali. Mana shu Shurik Toshkentda filmidagi suratga olish jarayonidan ko'nglingiz to'ldimi? Endi rejissyorimizning qo'ynalari to'ldi, lekin men o'zim shu jarayonni kuzatib, to'g'risi hayratda qoldim. Juda ham rejissyorimiz nima desam bo'ladi? Berilib ishlayaptilar, butunlay shu vujudlar bilan bor kuchlarini berib ishlayaptilar. Na faqat rejissyor, balkim butun ijodiy guruh shu qo'lidan kelgancha bor kuchini berib shu filmni qanaqadir bir chiroyli qilib yaratishga harakat qilishdi. Shaxsan o'zim ham juda ham qiynalib ketdim. Zominda syomka jarayonlarida quyosh juda ham kuchli bo'ldi-da, opta urdi. Mani shunaqa mazam qochib qoldi. Umrimda birinchi marta opta urdi. Issig'i chiqarkan odamni opta urganda bilmayman, shamollamaganman, lekin nimaga issig'im chiqyapti? Juda ham qiynaldim. Shu qiyin holatlar bo'ldi, baribir ham qiynaldik, lekin filmni o'zim shu kadrlarni ko'rganimda juda ham o'xshayapti va sal bizani o'zbek tomoshabinlarga moslashtirib, hazillarni ham moslashtirib, endi Sanjar aka o'zlari endi ssenariy ustida ishlashgan, ssenarist bilan birgalikda shu hazillari juda kulguli. O'sha syomka jarayonlarida o'zim bo'lganim uchun ko'rdim. Juda ham o'ylaymanki, tomoshabin kutgan film bo'ladi. Yaxshi, mana Sanjar Shodiyev bilan birinchi marta ishlashingiz. Qanaqa rejissyor sifatida ishlash? Sanjar aka qiyin bo'ldi. Sanjar aka bilan ikkinchi marta ishlashim. Birinchisida Sen o'zim boy qilaman degan filmda ishlaganmiz. Sen o'zim boy qilaman filmi ham bor edi. To'g'ri, lekin u filmda rol unaqa yo'q. Shunchaki shu Adis Rajabov bilan biz o'sha paytda shu bosh qahramonimizni qo'llab-quvvatlab Abdubali Rajabov san'atga qaytgan paytlar edi. O'shanda shu filmni suratga olishdi va biz endi ularni qo'llab-quvvatlab shunchaki shu filmda rol ijro etib berdik. Adis aka bilan va syomka jarayonlari meniki shaxsan 2 yoki 3 kun bo'lgan, shu bilan tugagan. Endi u filmni to'g'ri, endi u film bor, lekin rejissyor bilan aktrisa mana qanaqa haqiqatan haqiqiy proyekt bu Shurik Toshkentda bo'ldi. Birinchisi ham tusa bo'ladi. Lekin o'zi hisob bo'yicha ikkinchi marta ishlayapmiz. Ikkinchi loyiha bu. Lekin rostakasim bir film bu Shurik Toshkentda filmi va shu ularni ko'rdim. Qanaqa harakat rejissyor sifatida men ularni Shurik Toshkentda filmida ko'rdim. Seni o'zim boy qilaman filmida biz shunchaki aktyorni o'zimiz bilganimizcha rol ijro etib, shu bilan filmni tugatib yuborganmiz. Shurik Toshkentda filmida shu aynan Ninani obrazini mendan talab qilib, so'rab, Zarina mana qarayman, mana bunaqa bo'lgan, shu harakat qilib
Endi o'ylaymanki, haqiqatan ham, lekin men kadrlarni ko'rdim-ku, menimcha yaxshi film bo'ladi. Leonid Gaydayi Shurik mavzusidagi filmlari juda ham ommabop bo'lgan. Albatta, o'zbek kino tomoshabinlari ham sevib, haligacha tomosha qilishadi, hattoki o'zimiz ham. Albatta, Shurik Toshkentda filmi katta ekranga chiqqandan keyin istasiz istamasiz solishtirish bo'ladi. Albatta. Tanqidlar ham bo'ladi. O'shandan tayyorman, lekin men bu filmda aynan shu Nina rolini, obrazini yaratishga harakat qilmadim. Men unga o'xshab rol ijro etishga harakat qilmadim. Shunchaki uni xarakterini oldim va o'zim xuddi o'zimni yo'nalishimda o'zim xohlagandek rol ijro etdim va bu ijroimdan rejissyorimiz ham qoniqdilar. Endi baribir chunki u Ninani o'ynagan aktrisa boshqacha o'zini yo'nalishi bor, o'zini harakatlari bor, o'zini qarashlari bor. Uni harakat qilib qaytarsangiz baribir unaqa darajada o'xshamaydi baribir. O'shaning uchun o'zim yo'nalishimda, men filmda ham ismim Nina emas, Zarina bo'ladi. O'shanga shu o'zim yo'nalishimga tushirib, ozgina xarakterini olib, rol ijro etdim. Lekin o'ylaymanki, shu sababdan ham syomka jarayonlarimiz cho'zilib ketdi, chunki baribir u film o'sha oldingi hol, o'sha birinchi film juda ham omadli, u klassika, hamma ko'radi. Endi uni qaytarish juda ham katta mas'uliyat. Bu aynan shu rejissyorim tosh otilsa ham rejissyorimizga otiladi. Lekin bilmadim. Men jarayonlarni ko'ryapman, o'xshash juda ham o'xshash, lekin juda ham qiyin bo'ladi suratga olish. O'sha paytda qanaqa olishgan bilmayman. Hozir shu texnika bilan, shu imkoniyatlar bilan shunaqa qiynaldik, ulgurmadik mana. 3 oy syomka qilib ulgurmadik kinoni olishga. Ular bilmayman qanaqa olishgan. Bilmadim. Nima deb o'ylaysiz? Shurik Toshkentda filmi ham aynan o'sha Shurik haqidagi Leonid Gaydayi olgan filmlari kabi omadli film bo'la oladimi? Mani bitta narsa quvontirdi, tomoshabinimiz boshidan qiziqishdi. Tomoshabinimizni qiziqqan taraflari birinchi shu sababi bu o'ylaymanki Shurik geroyimizni o'xshashligida deb o'ylayman. Qolgan geroylarni ham juda o'xshashini tanlashgan. Endi Botir aka Imomxo'jayev doim Nikulin bo'lib kelganlar, ularni so'zsiz Nikulin deb tanlaganlar. Lekin Vitsinni ko'rib men qotib qoldim. Uni rol ijro etishini ko'rsangiz, hayratda qolasiz. Hamma qolib ketdi. Rol ijro etishi bo'yicha Vitsinni ijro etgan aktyorimiz qotirib qo'ydilar. Men bilmayman qanaqasiga. Shu o'xshatyaptilar shu Vitsinni o'zi. Keyin Margunov o'ynagan aktyorimiz yosh ekanlar, juda ham aktyor masul bola, lekin harakat qilyapti. Rejissyorimiz xohlagan o'sha o'zlari ko'zlarini oldida ko'rayotgan obrazni chiqarmaguncha harakat qilib, o'sha aktyorimiz bilan ishlab bo'lsa ham chiqaryapti, lekin o'xshayapti. Men kadrlarda ko'rdim, o'xshayapti. Shu o'ylaymanki, shu aktyorlarni, shu aynan Shurik va mana shu uchta qahramonimiz juda ham o'xshagani tomoshabinni qiziqishini uyg'otdi. Aynan shu Shurikimiz, men o'zim qotib qoldim ko'rib, voy qanaqasiga bunaqa o'xshaydigan aktyor topdingiz deb. Shu o'shanga o'ylaymanki, filmimiz odamlarga yoqadi, endi nima desam bo'ladi. Albatta, umid qilamiz, omadli filmlar qatoridan o'rin oladi. Yaqindagina sevimli telekanali orqali ajoyib bir teleloyiha o'z yakuniga yetdi. Qaysi loyiha haqida aytayotganimni bilib turibsiz. Zirapcha reality eksperimental teleloyihasi a'lo darajada qarshi olindi va kutilmagan bir holatlar bilan odamlarni bir yodida qoldi. O'sha boshidan o'zgarib to oxirigacha bir qanaqa holatda o'zgarganligini qizlarni kuzatib bila olishdi. Agar mana shu zirapchi reality shousi haqida so'z ketarkan, siz kimni aslida g'olib bo'ladi deb o'ylagandingiz-u va o'sha o'ylagan odamingiz g'olib bo'la oldimi? Endi nima desam ekan, men shu Mohina bo'ladi deb o'ylagandim g'olib, chunki boshidan ko'rdim-da men u qizni. Ancha o'zgardi, o'zim ustida ishladi. Lekin Vazirani ham yutishiga ko'zim yetib turdi. Chunki lekin 3-chi qizimizdan ham yutadi deb o'ylagandim. Sababi juda ham og'ir vaziyatda, og'ir shu voqealarni boshidan kechirgan qiz
shu finalda shu hammani kechirib, butun O'zbekiston oldida o'sha dilini ranjitgan odamlardan kechirim so'rab, xatosini tan olish ham bu mardlik deb o'ylayman. Shu ish qildilar, men o'ylagandimki, u qizimdan yutish mumkin. To'g'risi, men shu qiz yutadi deb bitta qizni deb o'ylamagandim. Chunki Mohina ham yutadi deb o'ylagandim, u ham, endi nima desa bo'ladi. Baribir ham uchala qizimiz finalga chiqqan qizlarimizdan hammasi men uchun g'olib. Chunki finalga borish ham o'zi emas, finalga yetib kelish. Albatta, nima desam bo'ladi. Men bilaman nima savol bermoqchisiz. Mana shu qizlarning barchasini real hayotda ko'rdingiz, bevosita birga ishladingiz, o'sha sport murabbiy sifatida. Eng xarakter jihatidan qiynalganingiz kim bo'ldi? Men boshqa shu boshlovchilarga o'xshab, shu loyihada ishtirok etgan boshqa o'sha o'qituvchilarga o'xshab unaqa ko'p ishtirok eta olmadim qizlar tarbiyasida, chunki mani vazifam aynan shu ularni tashqi ko'rinishi, qomati bilan shug'ullanish bo'ldi. Shuning uchun ishlarim bo'ldi, boshqa bo'ldi, unaqa ulgura olmadim. Bir xil paytlarda o'zimni trenerim Lolani chaqirdim, Lola qaradilar va o'shaning uchun ham menimcha qizlar bilan unaqa yaqin bo'lib ketishga o'xshamadi. Chunki doim ular bilan ertalabdan kechgacha yonida yurgan Zamira, keyin har bitta voqeadan keyin ularni maktabda kutib oladigan Rayhon opam, psixologimiz. Unda har kuni har doim ko'rishib, odam xohlasa xohlamasa qizlar bilan yaqinlashib, dugonalashib qoladi. Menda unaqa vaziyat bo'lmadi, chunki men o'sha vazifam unaqa emasdi va vaqtim ham yetmay qoldi bir ikkita. O'shaning uchun qizlar lekin menga qizlar hammasi boshida menga aytishdi, voy, shunaqa qizlar anaqa bunaqa deb gapirishdi birinchi boshida. Lekin men ko'rganimda menga hammasi negadir yaxshi qizlar bo'lib ko'rinishdi. Boshidachi omadli, odobli, chiroyli, o'ziga faqatgina shu o'ziga ishonchi yo'q-da ichida. O'ziga ishonchi bo'lmaganligi bilinib turibdi. Bu loyiha qizlarni o'ziga bo'lgan ishonchini ko'proq oshirib berdi. Men bu narsani ko'rdim. Chunki men ishonmayman odamni ichidagi zirapchasi 3 oy ichida chiqib ketishiga. To'g'risini aytsam, lekin ko'proq vaqt kerak, lekin bu loyiha qanaqasiga yordam bo'ladi qizlarimizga. O'zidan mana shu zirapchani mana 3 oy psixolog bilan ishlashadi, murabbiylar bilan ishlashadi, to'g'rimi? Ozgina yo'l yuruq topib olishadi. Shu zirapchani qanaqa qilib chiqarib yuborishi. Baribir hammamizda zirapcha bor ichimizda. Menda juda ham ko'p. Lekin bu loyiha shu zirapchasini odam boshqara olishni o'rgatadi. Misol uchun, odam o'zining jahlini boshqara olishi kerak. Xuddi shu narsani bu loyihada o'rgatishadi. Chunki men boya aytib o'tganimdek, hammamizda bor jahl, hammamizda. Hammamiz ham o'zimizga yarasha fe'l-atvorimiz bor. Bu endi bu hammada bor narsa, lekin shuni biz boshqara olamiz, to'g'rimi? U qizlarimiz shu narsani bilishmaydi. Bu loyiha u qizlarga shu narsani o'rgatadi, o'ziga ishonch orttiradi va ko'pchiligi o'zini mashhurroq bo'lishdi bu loyiha orqali, hamma tanibdi, bu narsa odamga yoqibdi. U o'sha ishtirokchi qizlarimizga va qanaqadir hayotga boshqacha qarab, xursand bo'lib hayotini yangidan boshlayapti. Bu loyiha juda ham katta yordam beryapti qizlarimizga. Mana ko'pchilik o'sha teleekranlar orqali ko'rishdi, bevosita shu zirapcha loyihasidagi Aziza ismli qiz bilan konfliktga kelgan joyingiz va urush janjal chiqib ketib qoldi. Darhaqiqat shunaqa janjal bo'ldimi? Darhaqiqat bo'ldi, shunaqa janjal, lekin nima desam bo'ladi. U qizimiz o'zi uncha yosh ham deyolmayman, 18 ga kirgan qiz. Misol uchun, men 18 yoshimda turmush qurib, 19 yoshimda farzandli bo'lganman. Misol uchun, bu aytmoqchimanki, katta hayotga qadam bosishga tayyor bo'lib turibdi. Men kichkina qiz deb 13-14 yoshar qizni aytaman. Shu endi shu balog'at yoshida bo'lib turib,
bo'ladi. O'sha qizlar mana uchun kichkina qiz. Lekin 18 ga kirgan qizlarni men kichkina qiz demayman. Chunki o'ziga yarasha aqli bo'ladi. O'ziga yarasha fe'l-atvori уже anaqa shakllangan bo'ladi. Shu zirabchasini boshqara oladigan aqli bo'ladi. Lekin nima desa bo'ladi? Men o'zimga yarasha meni ham fe'l-atvorim bor. Hech qachon men birovga unaqa do'q qilib, boshqa qilib dilini ortmayman hech qachon hech kimga. Lekin o'zimga nisbatan hurmat talab qilaman. O'shanda nima bo'ldi? Shunchaki shu kadrda tushgan bir narsa, nima durdiganman, unaqa o'tmanglar, menga nima kerakmi o'sha yerda turishman? Shunchaki shu murabbiy bo'lib endi kirdim, mayli deb rozi bo'ldim. Shu loyihada ishtirok etishga endi oxirgacha ish olib qo'yish kerak. Men keldim. Va nafaqat men, onamlar ham o'tiruvdilar nariga tarafda. U qiz nafaqat men, balki yosh katta ayol ham. Shuncha yosh katta odamlar bor. Ularni ham hurmatini qilaman, lekin onamlar eshitmabdilar ham nariga o'tirishgan, chunki ular nima voqea bo'lganini bilmaganlar ham. Lekin men menga shaxsan nimadir javob berdi-da, "A, men unga aytdimki, unaqa qilmagin" dedim. Unaqa yoz, unaqa gapirmaydi desam, qanaqa gapiradi? Bir narsa bo'ldi. Esimda yo'q to'rsin aytsam, keyin shu janjal bo'lib ketdi. Men shunchaki yoniga bordim. Yoniga bordim. Yoniga borsam, u qizning ichida men bitta narsa ko'rdimki, u qiz unaqa yomon qiz emas ekan o'zi aslida. U qiz ichida, mana qalbini ichida baribir o'sha quyoncha o'zimizni yaxshi bir qanaqadir qiz yashaydi qalbida, qatidadir. Unaqa yomon qiz emas, shunchaki shu tarbiyasi sal buzilib qolgan. Lekin bu menga tushuntirishdiki, u tarbiyasi shu uydagi sharoiti, oilasi unga yomon ta'sir qilgan, shuning uchun onasini himoya qilib bu shunaqa bo'lib qolgan. Lekin men o'sha kuni ham aytdim, ona bunaqa bo'lishini xohlamaydi bu qizni. Bu qizni shu yaxshi bir turmushga chiqib, uy bekasi bo'lib, yaxshi, og'ir, bosiq, chiroyli bir bitta yaxshi yigitni o'sha ayoli bo'lib, o'tirishini, farzandi ko'rib o'tirishini xohlaydi. Bu qiz ko'chada chiqib urushib yurishini xohlamaydi u ona. O'shaning uchun men u qizga o'sha loyihani o'sha oxirida mendan kechirim so'raganda men aytdim. Ona bunaqa bo'lishni xohlamaydi. Bunaqa qiz xohlamaydi sizni bunaqa ko'rish, mana shunaqa harakat qilib yurishingizni xohlamaydi. Ona bundan xursand emas. Ona shu odobli, yaxshi qiz bo'lib, men shu hozir boy aytib o'tganimdek, shunaqa baxtli qiz bo'lib baxtini ko'rishini xohlaydi. Hamma ota-ona o'zim farzandini baxtini ko'rish xohlaydi. O'shanda men o'sha qizni oldiga borganimda endi baribir men shunda borib tushunmadim. Shunda borsam, u qizni ko'zida men o'sha narsani ko'rdim. Unaqa aytishadi-yu ruschasi, ещё не всё потеряно deb. U qizni tarbiyalasa bo'ladi, lekin uch oy kamlik qildi, tushunasizmi? U o'shanda menga qaraganda men shunda qarab bildim. Hozir endi unaqa bosim qilish kerak emas. Bu qiz ещё не всё потеряно, как бы. Lekin loyihadan chiqib ketishini xohladim. Bu qizga men bilasizmi, menga baribir qiz loyihada qoladi, qolmaydimi misol uchun? Qoldi ham menga farqi bo'lmadi. Keyingi anaqa bosqichlarda ko'rishdiman. Farqi yo'q. Lekin bu qizni o'ziga shu dars bo'lishi uchun men shu qizni o'sha yerda chiqib ketishini xohladim-da, lekin murabbiylarimiz chiqarishmadi. Yana imkoniyat berildi. Yana imkoniyat berildi. Shu ozgina mayli chiqib ketmadi, qoldi, lekin baribir u qiz ketdi-ku o'zi. Shu murabbiylarni, uni bir paytlar olib qo'ygan murabbiylarga qaramasdan ketvordi. Misol uchun shu loyihadan to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri qildi. To'ppa-to'g'ri qildi deb o'ylayman. Ketib, chunki baribir ham mani gapim to'g'ri chiqdi. O'sha agar o'sha paytda chiqarib borishganda boshqachasiga ta'sir qilib, boshqacha balkim yana ham yaxshilanarman. Bu degani o'zgarmagan. Lekin yaqinda zirabcha finali bo'ldi. Boya aytib o'tganimdek, u qizning qalbida qatidadir yaxshi qiz baribir yashaydi. O'sha hech kim hech narsa demasa ham mikrofonni olib, muxlislar ishonchi g'olibi bo'ldi. Mikrofonni olib, Zarina opa deb kechirim so'radi. Yana hammani oldida
Endi nima desam bo'ladi? Baribir ham odam kechirimli bo'lish kerak. Siz kechira olasizmi? Men qizni bilasizmi, o'shanda ham ko'pchilik anaqa kechirdi, kechirmadi. Gap unda emas. Men faqatgina meni dilimni yaqin insonlarim ranjitishi mumkin. Begina bo'lgan odamim, kecha bugun ko'rib, ertaga ko'rmaydigan odamimdan men xafa bo'lishmas. Men bu qizni o'sha yo'l bilan tarbiyalagim keldi. Men bu qizni kechishini nima xohladim? Shu bir umrga esda qolsin dedim. Lekin bu qizga bu loyihani umuman qizig'i ham yo'q ekan, ketsa ham farqi yo'q ekan-da, o'zi ketib qolibdi-ku. Men o'sha sonini ko'rmagandim. O'zi ketib qolibdi. Lekin bilmadim. Va endi agar o'zgargan bo'lsa این از گرگانلیگی شامی من که برف خاله لیکن برف برم شماشه زرب چسنه از گینه باش قرالسه بو قز کلجکتا بختلی بولیب شو ایچی دیگه بر یخش و شو بیکنب درگن بر یخش قز بیاقه کوپ را چکاریب از گینه کلجکنه اویلسه بختنه تاب کتاد بو قز بختلی بوسه هم اوزو کورده خورسانچلیگنه بختنه آنسه بنام برگلید امسه اوزو چه؟ یامانلی بولیب kelajakda yomon yo'llarga kirib, yomon qiz bo'lib ketsa ham azobini o'zi chekadi. Biz chetdagi odamlarmiz. Biz o'zimizning hayotimiz bor, o'zimizning tashvishlarimiz bor. Har bir insonning hayoti o'ziniki. O'shaning uchun chetdan bizga maslahat berdik, shu loyihada ham o'rgatdik. Endi hammasi o'ziga bog'liq. Albatta, umid qilamizki, bu loyiha ijobiy ta'sir qilib nafaqat o'sha ishtirok etganlarga, balki teleekran qarshisida o'tirgan tomoshabinlarga ham ijobiy ta'sir qilgan deb umid qilamiz. Va yana mana shu loyiha haqidagi so'nggi savolim, Zirab chet el loyihasi ikkinchi mavsumi ham bo'lar ekan va bu mavsumda Zarina Nizomiddinova ishtirok etadimi, yo'qmi? Yo'q, ishtirok etmoqchi emasman, chunki vaqtim yo'q. Birinchidan va ko'p syomka jarayonlarida pand berib qo'ydim. O'sha noqulay ahvolga solib qo'ydim ularni. Qanaqasiga shu ijodkorlarni chaqirishganda kela olmadim. Yana shunaqa bo'lmasligi uchun men bu loyihada ishtirok eta olmas ekanman ikkinchi mavsumda. Lekin juda xohlagandim. Ammo o'zimdan kelib chiqqan holda vaqtim bo'lmayapti, boshqa keyin zerkib qolaman. Boshlanadi, men bilmayman, filatvorim shunaqami. Bitta narsani boshlab qiziq bo'ladi va keyin davom etganda o'zgarish bir xil yoqmaydi, to'g'risini aytsam. Bir xil ketavergandan keyin bitta ish bilan bilmadim, televizionada ishlamas ekanman, men deb o'yladim-da. Endi baribir hammani o'zining qo'lidan keladigan ishi bo'lish kerak-ku. Baribir men unaqa boshlovchilik ham unaqa darajada qila olmayman. O'shaning uchun so'ra oxirgacha oborib qo'ydim shu birinchi mavsumni, lekin ikkinchi mavsumda ishtirok etmayman. Yaxshi. Ana endi baribir ko'plab muxlislarni har bir ijodkor ijodi qiziqtirganida shaxsiy hayoti ham qiziqtiradi. Shaxsiy hayotingizda qanaqa o'zgarishlar bor? Shaxsiy hayotim shunchaki hali bir xillik o'zgarishi yo'q. Lekin o'zgarish bo'lsa, albatta aytaman. Albatta. Xudo xohlasa, nima deydi? Har bir inson o'z juftini topadi. Albatta umid qilamiz, bir kun o'z juftingizni topasiz va baxtli hayot kechirasiz. Xudo xohlasa. Har xil insonlar bor. Har bir insonning o'ziga yarasha fe'l-atvori, xarakteri bo'ladi. Siz qanaqa fe'l-atvorli insonlar bilan chiqishingiz qiyin yoki chiqishingiz oson bo'lgan? Qanaqa fe'l-atvorli odamlar? Tez xafa bo'ladigan, tez jahli chiqib ketadigan, keyin shu ana keksa saqlab yuradiganlar odamlar bilan men chiqisha olmayman. Shu menga ko'proq dangal, shu misol uchun mendan kimdir xafa bo'ldimi? Kelib menga aytish kerak. Menga men boya bunaqa deb qo'ydingiz, menga yoqmadi. Men ozgina bunaqa desam, men uzrimni so'rayman-da. Kelishib olaman o'sha odam bilan. Lekin kek saqlab yuradigan odamlarni men yoqtirmayman. Qayerdandir eshitib qolsam ham mendan xafaligini, men umuman ahamiyat bermayman shu odamga, chunki o'zi aybdor. Uni tili bor. Meni taniydi, meni biladi, kelib gapirish kerak yuzimga. Men mana shunaqa gap eshitib qoldim. Mana shunaqa ekan, rostdan bu shunaqa dedingizmi yoki mana shunaqa bo'ldimi, mana shunaqa gaplar bo'ldimi desa, men o'shanda men u odamga tushuntirib qo'yaman. Men bunaqa yo'q, bunaqa deb misol uchun, lekin o'zidan o'zi xafa bo'lib olib, keksa saqlab yuradigan odamlarga men ahamiyat bermayman ham, men uchun u odamlar yo'q. Yaxshi.
Instagram tarmog'i bugungi kunda ko'plab yoshlarni deylu, umuman yoshlar, yosh kattalarni ham hayotini bir qismiga aylanishga ulgurib qoldi-da. Instagram sizni, hayotingizni qancha vaqtini o'g'irlaydi bir kunda? Juda ham ko'p. Men juda ham shuna sani yo'qotishim kerak, Instagramga bog'lanib qolaman. Ayniqsa shu o'g'limga ham Instagram ochib berganman hozir, agar ko'zingiz tushgan bo'lsa. Chiroyli videolar qo'yishni boshladik. Endi undan ham shu mashinaqa chiroyli, kulgili, odamlar hayoti, kichkina bolalar hayotida bo'ladigan voqealarni qo'yib, videolar qilib shu Instagramni rivojlantirmoqchiman. Endi hozir o'zim anaqa qilaman-ku, Instagramni kontrol qilaman-da o'zim. O'shanga ikkita bo'lib qoldi Instagram. O'shanga hozir juda ham ko'p. Mana shu oxirgi 3 kun Instagramdan boshimni ko'tarmadim. Lekin endi bu yog'iga yana oldingi hayotimga doir yo'l chirvomasam bo'lmaydi. O'zi unda qarasa shu agar hisoblab chiqsa bir kunda bilmayman, bir 2 soatim ketsa kerak agar. Mana kirib 15 minut o'tirib chiqib ketaman. Keyin yana boshqa paytimda kiraman, 15-20 minut o'tiraman, chiqib ketaman. Mana shunaqa hisoblasa kuniga bir 2 soat o'tirsam kerak Instagramda. Albatta, Instagram o'z-o'zidan ishlamaydi. Unga internet kerak. Hozir zamonaviy, tushunarliroq tilda aytadigan bo'lsak, megabaytlar kerak. Qancha megabayt sarflaysiz, qiziqdi? Voy, juda ham ko'p. Bilmayman, to'g'risini. 25 mingmi? Oho, bir oyga 25 ming. Undan ko'ra VIP Wi-Fi o'rnatsangiz bo'lar ekan uyga. Wi-Fi ham bor edi. Ha, undan tashqari 25 ming yana. Men faqat Instagram, boshqa YouTube'larga ham kiraman-ku baribir. Aha. Qolib ketadi. Albatta, mobil operatorlar qattiq bo'yapti desam. Sababi bu yo'q ekan. Mayli. Instagramda umuman atrofda ko'pchilikning fikrini eshitamiz, ko'ramiz, bilamiz. Yaqindagina hamkasbingiz Shahzoda Muhammedovaning to'yi bo'ldi va ko'plab san'atkorlarni ko'rdik, lekin sizni ko'rmadik. Ko'pchilik qiziqtirayotgan savol Zarina Nizomiddinova va nega Shahzoda Muhammedovaning to'yiga bormadi? Shahzoda meni taklif qilmadi. Meni taklif qilmadilar, shuning uchun bormadim. Men bu narsani Instagramimda yozishdim bir ikkita, lekin xuddi shu javob berdim. Taklif qilmadi. Mayli, meni to'yda ko'rgisi kelmagan. Balki xayolidan ko'tarilgandir. Balkim xayolidan, endi xayolidan ko'tariladigan aktrisa emasman shekilli. Yo'q, mayli, balkim baribir o'sha kun men sport zalda edim. Men uchun mashg'ulotlarim muhimroq. Va ko'pchilik nimagadir o'sha kuni zaldan rasm qo'ydim. Nimaga siz to'ydamasiz? Nimaga to'ydamasiz? Hattoki o'zim hamkasblarim ham bilishmas ekan. Menga yozishyapti, kelasmi, kelasmi, kelasmi? Men yetishmadi, men yetishmadi deb yozdi. Endi mayli, har bir insonning o'zini xohishi. Men Shahzodani hurmat qilaman, baribir. Bu bilan endi men unga nisbatan hech qanaqa o'zgarish yo'q. Salbiy unaqa hech qanaqa xohlasa yetadi, xohlamasa yetmaydi. Uni to'yi, uni xohishi. Shuning uchun bu narsa umuman men hech yomon narsa ko'rmadim bu narsada. Albatta, yaxshilik o'ylab yurish kerak, albatta balki xayolidan ko'tarilgandir. Balki. Shunaqa nima deydi? O'ylaganim to'g'ri bo'ladi. Eng asosiysi baxtli bo'lish. Albatta. Eng muhimi baxtli bo'lishdir. Albatta san'atkorlar ko'plab jamoat joylarida yurishga qiynalishadi. Bu hech kimga sir emas. Zarina Nizomiddinovani jamoat joylarida ko'rish qanchalik qiyin? O'zi jamoat joylariga borib turasizmi yoki imkon? Jamoat joylar masalan? Masalan, parklar, bog'lar yoki bo'lmasa mega planetga o'xshagan joylar. Bozor deymiz. Targ'ovat center. Savdo markazlari. Savdo markazlarida deyarli ko'rinmayman, juda ham kam yuraman va bozorlarga ham bormayman. Nima desa bo'ladi? Juda kam. Restoranga borishim mumkin, u ham ko'p emas, kam. Asosan bo'sh vaqtimda uydaman. O'g'lim bilan. Lekin shu o'g'lim ham parklarga, u bu joylarga borgisi kelsa, tog'asi bilan jo'nataman. Bu degani mashhurdan mashhurlik boshqada emas gap. O'zimga yoqmaydi yurish.
Men hatta ki çete elle deyem var yanımda yok muydu yürüş? Bilmiyemem nimege. Kış köçede, boşkada, çete elde bulunsa bana kim tane, hiç kim tane miydi ki? Lekin yuramayma cemaat joylarda. Har bir odam o'ziga shirati bor. Shu, balki o'tib ketar. Dadam shunaqa bo'lgan ekanlar. Yo'q. Men xafa bo'lardim kishilarimda. Nima parklarga hamma adasi bilan yurib ketadi. Biz men faqat opam bilan yuraveramiz. Dadam oilaviy borib kafelarda o'tirib, oilaviy o'tirishganlarni ko'p ko'radi. Dadam chiqmasdilar. Lekin o'zim gapirib, o'zim xafa bo'lib, o'zim dadamga o'xshab qoldim. Otadan nimadir o'tish kerak-ku. Gapirmang. Yangi yil bayram arafasidamiz. Albatta, yangi yil har bir insonni menimcha o'sha yoshlik davrlariga, xotiralarga olib boradi. Sizni mana shu yangi yilga bog'liq eng esda qolarli taassurotlaringiz nima bilan iborat? Yoshligimdan. Yoshligingizda umuman yangi yilga bog'liq qanaqa taassurotlaringiz bor? Eng yodda qolgan yangi yil. Eng yodda qolgan yangi yil shu kichkinaligimda bo'lgan ekanda. Hamma o'sha bir kichkinaligimda butsi moda bo'lgandi. Shu yerdan baland bo'lib turadigan krossovka. Shunaqa moda bo'lgandi, lekin juda ham xohlagandim, so'raganman. Har doim xat yozardim qorboboga. Qorboboga ishonganman. Xat yozardim qorboboga va u xatni bilganimdan keyin bilsam, akam olar ekanlar, u va keyin o'sha ichidigini o'qib nima so'ragan bo'lsam, olib kelib berar ekanlar. O'sha butsi olib kelib berganlar hech qachon esimdan chiqmaydi. Qarasam, har yili so'ragan narsam kelyapti. Keyin bir yil oldim, deyman, velosiped, ролики, кукла Барби, у бу, унака, шунча ро'yxat yozilgan, ko'p dekim. Bir mahal ertalab mundoq tursam, kichkina narsa turibdi o'ralgan qog'ozga de, i xat. Kim u xatni oldim, ochdim. Qarasam, Zarinochka. Xafa bo'lmagan. Keyingi yil san so'ragan hamma narsani olib kelib beraman. Bu yil qo'g'irch igrushkalarim qolmadi, podarkalarim, sovg'alarim qolmagani uchun senga mana mashi Severny Polis'dan shaxsan san uchun mana eng yaxshi ko'rgan anaqa qo'g'irchog'im deb olib kelgan kichkina narsa deb umuman so'ramagan narsam. Kimda ochsam ichida naqa suv de, ichida qorbobo turibdi. Bunda idish ichida suv, qorbobo, bunda qilsangiz qor tushadi. Silkitsangiz de, qor tushadi de, o'shunaqa narsa olib. Qarasam, bechora akajonim olar ekanlar shu qo'g'irchoqlarni hammasini, podarkalarimni hammasini akam olib kelar ekanlar de, endi juda ham ko'p narsa so'rab o'rganim uchun shunaqa narsa qilib, lekin qarang aqllari ishlaganini. Shu mamnun qilib, yoniga xat qilib, Detmarozdan men qoniqqanman-da shu sovg'adan. Agar shunchaki mana deb olib kelib qo'yganda xatsiz, misol uchun men aytardim, "Ha, Detmaroz yo'q ekan-da, men so'ragan narsamni olib kelmadi-yu, baribir" derdim. Ha, bu yerda qanaqadir tushuntirish xati bilan. Shu esimda qolgan yangi yillardan. O'g'lingiz sizga o'xshab qorboboga ishonadi? Ishonadi. Ha, uni qanaqalarni niyatlarini kim amalga oshirdi? Haligacha uyda qorbobo akam. Ha, yo'q. Akam olib kelarlar sovg'alar. Yaxshi. Ana endi muxlislar kutgan daqiqasi yetib keldi. Ochiq suhbat loyihasini bilasiz. Muxlislar uchun atalgan bo'limi bor. Bizning Instagram, Telegram hamda YouTube tarmoqlarimizdan ko'plab savollar kelgan. Mana shu savollarga e'tibor qaratsangiz, ularga ham asta-sekin javob berib o'tsak. Demak, birinchi savol, assalomu alaykum aziz ijodkorlar. Kirib kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin. Sizlarga baxt, omad olib kelsin. Zarina, sizga shaxsiy savolim yo'q, chunki shaxsiy bu shaxsiyligicha qolishi kerak. Uni ovozi yoki oshkor qilinsa, buni shaxsiyligi qolmaydi. Kinolarda nega o'zingizni ovozingizda chiqmaysiz? Bu sizni xohishingizmi yoki rejissyorlarnimi? Bir Koreya serialida siz ovoz bergansiz deb o'ylaganman. Keyin bilsam, o'zingizni ovozingiz mutlaq boshqacha ekan. Chiroyli, yoqimli. Sizni Zirapcha loyihasiga kirib kelishingizga nima sabab bo'ldi? Azizani kechirdingizmi rostdan ham? Kim g'olib bo'ladi deb o'ylagan edingiz taxminan? Bu savollar bo'ldi. Saodat Voyros, savollar ko'paygan, keling yuqoridagiga javob bera ola qoling. Endi boya etdi, Zirapcha ko'rsatuv haqida. Endi
Hozir nima deydi? Ovoz berish. Ovoz berish endi ozmi eshitasiz? Yo'q, endi men o'y. Lekin siz ovozingiz yoqibdi ularga. Yoqibdi, rahmat. Rol ijro etgan filmlardagi shu obrazlarimga bilmadim, shu rejissyorlarimiz o'zim ovozim tushmaydi deb aytishgan, lekin o'zim ovoz berdim bitta filmga. Qaysi? Qizlarni jahli chiqdi degan film. Yo'q. Shu kinoni ko'rmadim. Lekin o'zimga yoqmadi. Ovozim. Bilmayman. O'rganmaydi. Ovoz berursin. Deyman. Saodat serialidagi rolingiz juda ham ajoyib chiqqan. Matonatli, sabrli va or-nomusli qizni rolini maromiga yetkazib ijro etgansiz. Farzandingiz baxtiga sog'-salomat bo'ling. Javob uchun oldindan rahmat deb Novosibirskdan Rasulova Mahbuba. Oy, Rasulova Mahbuba, savollar uchun rahmat, juda chiroyli savollar. Endi Saodat filmi haqiqatan ko'pchiligimni qalbidan joy egalladi. Shu Saodat film seriali chiqdi, omadli bo'ldi, ko'pchilik serial olishni boshladi. Ahamiyat bersangiz. Endi hamma serial olyapti. Oldin kino olishsa, hozir serial olishyapti. Lekin endi ko'ramiz, Saodatchalik omadli bo'ladimi yo'q. Ko'p seriallarni ko'rdim, odamlar hattoki ko'rishdi, lekin sifat yo'q o'sha seriallarda. Shunchaki kamerani qo'yib, shiqillatib olib tashlashgan, anaqasi yo'q. Bilasizmi, shu film atmosferasi yo'q-da. Tomosha qilganingizda professional ijodkorlik ishlab, harakat qilib olgani bilinadi. Shunchaki davay qilib bir kunda bir 25 ta epizod olib olingani bilinadi bari bu sifatda. Omadli bo'lgan bo'lishi mumkin qay tomonlamadir qanaqadir jihatlari. Lekin baribir ham shu Saodat seriali haqiqatan ham haqiqiy milliy serial bo'ldi va ko'pchilik qalbidan joy egalladi. Albatta, professional yondashildi. Juda ham a'lo darajada chiqqan serial. Umid qilamizki, badiiy filmlar singari bu seriallarni ham mavqeyini tushirib qo'yishmaydi degan umiddamiz. Assalomu alaykum, Mirtohir aka, ishlaringiz tuzumi, rahmat va alaykum assalom. Savolim Zarinaga, Instagram tarmoqlarida siz rasmlaringizni ko'raman, ko'plar tanqidlaydi. Siz bu tanqidlardan xafa bo'lasizmi? Men sizni kinolaringizni juda hurmat qilaman. Siz 3-4talik aktrisalardan birisiz. Men uchun Nargiza opa, Shahzoda Muhammedova va siz Zarina. Iloji boricha kinolarda ko'rinsangiz yoki teleshoularda. Rahmat sizlarga, e'tibor uchun. Mirtohir aka, sizga alohida rahmat. Rahmat. Toshkentda borganimda qimmatli vaqtingizni ayamay, meni aktyor va aktrisalar bilan uchrashtirib, suratga tushishga muvaffaq bo'ldim. Xudo xohlasa yana boraman go'zal va maftungor Toshkentga. Bu tojikistonlik muxlisimiz Farhodjon. Farhodjon, salom. Savol ismimdan chiqib qoldi. O'qidingizchi? Tanqidlar. Tanqidlar sizga. Ha, tanqidlar. Instagram tarmog'idagi tanqidlarga men umuman ahamiyat bermayman. Javob bermasligimdan ham shuni tushunasiz bo'ladi hech kimga, chunki faqat yaxshi izohlagaman, like qo'yib qo'yaman. Agar ko'zim tushsa va albatta javob berib qo'yaman. Qolgan yomon agar juda ham xatoligidan oshib ketsa, albatta endi nima desa bo'ladi. Menga ku tegmaydi, menga ku tegmaydi, lekin boshqalar ko'p gapirishni boshlashdi atrofimdagilar. Voy, komment yopib qo'y, komment yopib qo'y. Men qaramaysan, men qaramaysan deyishgandan keyin shu boshqalar aytgani uchun yo atrofimdagi qarindoshlarim o'shalar uchun yopib qo'yaman komment. Menga farqi yo'q, nima yozishadi. Chunki ularning fikri juda ham ko'ramaslik kuchli, o'ziga ishongan, o'ziga ishongan odamlar unaqa komment ham yozmaydi, shunchaki layk bosib o'tib ketishi mumkin yoki chiroyli komment yozib qo'yadimi, lekin ichida shu g'ayirligi bor. Iltimos, menga yomon komment yozadiganlar Zirapcha loyihasiga borsanglar tarbiyalanib chiqib ketasiz. Zarinaga savolim, mukammal insonga 10 ballik kategoriyada ball qo'yilsa, o'zini necha baho bilan baholaydi? Endi u mandagi qaysi tur jihatlarimni 10 ballga ham loyiq deb ko'ra olaman. Lekin bir xil jihatlarim borki, 2 ball, 3 ballga ham, 3 ballga ham bormaydi. O'shaning uchun bu savolda misol uchun mukammal insonmi? Mukammal inson har tomonlama mukammal bo'lishi mumkin-ku. Bir tomonlama unaqa bo'lsa, bir tomonlama bunaqa bo'lishi mumkin. O'shaning uchun
o'rtasini olsak 5-6 bo'lsa kerak. Yaxshi baho. Albatta 100% mukammal insonni topish qiyin bugungi kunda. Assalomu alaykum Mirtohir aka, men Peterdan savol yo'llamoqchiman. Zarina Nizomiddinova, agar taklif bo'lsa, ruscha serialda suratga tusharmi deysiz? Yangi yilda omad yor bo'lsin, oldindan rahmat. Albatta taklif bo'lsa, ruscha serialda ham suratga tushardim, lekin menda o'zimga yarasha shartlarim bor. Shu ularda endi bizning o'zimizdan urf-odatlar bor, o'zbek milliyligimizga to'g'ri kelmaydigan narsalar bor. Ularni serialda ko'p uchratamiz. O'sha o'shunaqa shartlar qo'yiladi albatta. Agar o'sha shartlarimga rozi bo'lishsa, kelisholsak, albatta suratga tushaman. Chunki bunaqa voqea bir marta bo'lgan, filmga chaqirishgan, lekin o'tdi har xil bir sahnalari bo'lgan. U filmda suratga chiqqanimda O'zbekistondagi ijodimdan voz kechishim kerak bo'lardi. Shuncha yillarga yo'q deganman va o'zimni O'zbekistondagi ijodimni davom ettirganman. Albatta, to'g'ri qarordan hech qachon adashtirmasin. Takroriy savollar ko'p, shu sababdan takroriy savollarni o'qib eshitmayman. Keyin ertaga izohlarda yozib o'tirmanglar, nega meni savolimni o'qimadingiz? Chunki savolni o'qimasligimning sababi takroriy bo'ladi. Yuqorida bu savollar berilgan va Zarina javob berganlar. Zarina umrida bir marta bo'lsa ham kimnidir sevib qolganmi? Sevgi. Sevib. Lekin kimligini aytmaysiz. Aytasizmi? Zarina, nega osmondasiz? Zirapchada ustoz bo'lishga hali yoshlik qilasiz. Qaytib ko'rsatuvda ustoz bo'lib chiqmang debdi-da. Siz aytganingiz uchun emas, o'zim ishtirok eta olmayotganim uchun ishtirok eta olmayman bu loyihada. Lekin nimadir yoshlik qilasiz deb, yosh tuvasmi? Rahmat. Yoshlik qilasiz deganlar uchun ham kechirdim shuni. Savolim yo'q, iltimosim bor, kengroq qo'yli kiysin deb yozdilar. O'zingiz kiying, kengroq qo'ying. Men o'zimni fikrim bor, Allohga shukr. Xohlagan kiyimimni o'zim kiyaman, chunki har bir inson o'zini nima deydi? O'zini fikriga ega, o'zini xohishlari bo'ladi. Bu o'zimni hayotim. O'shaning uchun menga unaqa ko'p qayg'urmasanglar ham yaxshi bo'lib ketadi hammasi. Avvalo salomim sizga Mirtohir. Sizga omad, rahmat. Men Zarinani tojikistonlik ashaddiy muxlisiman. Ismim Xolida. Savolim Zarina qishloqda sigir sog'ib tandirda non yopib ro'mol kiyib ko'ylaklarda kela bo'la oladimi? Yaxshi bo'ldi mana shu gap. Chunki yaqinda Instagramda o'zimni ustimdan o'zim kuldim, to'g'risini aytsam. Chunki bitta kinoda chiqqandim. Ulug'bek Abzalov aktyorimizni qo'llab-quvvatlab, endi shu odamlarga yordam qilaman deb o'zim bir xil paytlarda pand deb qolaman-da, bilasizmi? Shu filmda suratga tushib qo'ydim. Endi ko'rsangiz, rejissyorimiz, operatorimiz aytdilarki, qo'lingiz ko'rinmaydi dedilar. O'tta sigir solganman. Qo'lingiz ko'rinmaydi dedilar. A, unda qo'limni tegizmasam ham bo'ladi-yu, men sog'ishni bilmayman. Masalan, agar qo'l shundoq ko'rinadi, shundoq o'xshatib bering, hech bo'lmasa desam, men o'shdan kimdir chaqirib o'rganardim. Lekin menga aytishdiki, qo'lingiz ko'rinmaydi, shundoq olamiz deshti, lekin o'sha operatorni ko'rsam hali gaplashaman. Qo'lim bilan olishgandi. Qo'l bu yerda turdi deng. Qo'l mana qiqvatdi. Yo'q, mana bo'ldi. Mundoq qilib o'zimcha o'xshatyapman-da endi. Baribir qo'lim tushmasa ham, hech bo'lmasa bunday harakat odamni yuziga ta'sir qiladi deb baribir. Shuna qilib sog'ibotgandek bo'lib turibman. Keyin birdan ana sigirchi dumi yuzimga tegib ketdi. Endi birinchi marta bu dumi yuzimga tegib ketdi deganda shunda qo'rqib ketdim-da. Keyin uzoqdan qo'lim bilan mana u video tarqab ketdi Instagramda. Ko'rmadingizmi? Men sizga ko'rsataman hozir. Ko'rsatuvimiz tugagandan keyin. Nima dedim, men bundoq qarasam qo'lim mana turibdi. Juda ham kuldim deb o'shanda keyin
Yaxshiyam shu savol bo'ldi. O'zim mana shu narsani bir kun intervyu chaqirishganda gazetagan boshqagan aytib olaman shu narsani shunaqa bo'lganini deb. Aytgandim, mana как раз esimga tushdi. O'shunaqa sharoitda yasholgan bo'larmi deysiz deb ochilar. Shunaqa kelin bo'larmi deysiz? Kelin bo'larmi deysiz? Menimcha yo'q. To'g'risini yo'q. Fikrlar davom ettirayaptilar va yashil ko'ylak va yashil makiyaj yarashdi. Rahmat. Mirtohir sizga omad va sog'lik tilayman. Rahmat. Savolimni to'liq o'qib eshittirsangiz minnatdorman. Savolingizni to'liq o'qib eshittirdim. Salom. Наступ с Новым годом. С наступающим. Шнака манымче. Зарина Челябинск дон дептелер. Салам, Челябинск. Хош. Assalomu alaykum Mirtohir aka, ishlaringizga omad, rahmat, va alaykum assalom. Savolim Zarina sochlarini parvarishini sirlarini iltimos bizga ham o'rgatsalar, iltimos. Faqat sochlari juda ham qalin berasa havasim keladi Toshkentdan, Dilnoza. Va nihoyat sochlaringiz ulamami, ulamami degan savol to'xtadi. Odamlarimiz bilishdi, sochlarim uzunmikiligini. Parvarish yoshligimda juda ko'p parvarish qilganman. Baribir ham bilasizmi, bu sochchi qalinligi baribir bu gen, genetika. Parvarish qilasizmi, qilmaysizmi? Bitta vrach aytdiki, farzand, chaqaloq, qorinda, onaning qornida 6 oyligida shu qorin, soch, boshidagi soch ko'p bo'ladimi, qalin bo'ladimi, kam bo'ladimi, hammasi o'sha paytda hal bo'lar ekan. Shakllanib bo'ladi. Misol uchun ota-onaga bog'liq, qarindosh urug' shu gen shunga bog'liq va o'shunaqa tug'iladi. Bir xil qizlarimizdan sochi kam bo'ladi, bir xil qizlarimizdan sochi ko'p bo'ladi. Bu parvarish qilganda emas, o'sha kam sochli qizlarimiz kelib har kuni parvarish qilsa ham ko'paymaydi. Chunki shunaqa shakllan bo'lgan onani qornida. Bir xillar bor, parvarish qilmasa ham qalin. Misol uchun men juda ham kam bo'lgan ekan tug'ilganimda sochim. Lekin o'zi baribir qalin bo'lib ketishga moyilligi bilan tug'ilgandi, chunki genda dadamda ham soch ko'p bo'lgan, uzun bo'lgan yalla paytda ham esingizda bo'lsa qalin bo'lgan va onamning sochlari hali ham qalin. Xolalarimning sochi hamma 8 ta xolam bor, 8 ta xolamning yoshligida sochi hammasi tovonigacha, mashincha anaqa urib qalin qilib ikkiga bo'lib, mana shunaqa urib yurishgan ekan. Shunaqa qalin soch bo'lgan hammaligida. O'shaning uchun esingizda, agar esingizda bo'lsa, opachamni ham sochlari shunda uzun tizzagacha qalin. Bizda bu avlodda shunaqa. Shuning uchun yoshligimda lekin onam qatuvlar bilan tuxumlar solib, aralashtirib, olivkovi masalalar qilib, bir narsalar chapib qo'yardilar, bari yana ham yaxshi bo'lsin deb. Lekin hozir umuman parvarish qilish to'xtatib qo'yganman, lekin baribir ham yomon emas. Ko'z tegmasin. Salom Zarina, o'zbek aktrisalaridan chiqishmas ekansiz deb eshitdim. Shu gap rostmi? Aktrisalardan kimlar bilan gaplashib turasiz? Yo, o'zbek aktrisalar bilan bilmadim, kim bilan chiqishmas ekanman. Hammasi bilan salom aligim bor. Misol uchun hech qanaqa xonanda bilan ham, o'sha ayol xonandalarimiz bittasi bilan ham do'stmasman. Aktrisalarimizdan ham bittasi bilan ham do'stmasman. Hammasi bilan salom aligim bor, bo'ldi, distansiya. Unaqa do'st bo'lib yurmayman. Ularni o'zini ham xohishi yo'q men bilan do'st bo'lishga va men ham javobim lekin bir-birimizdan hurmat qilamiz, so'rashamiz boshqa. Bitta Asal Shodiyeva bilan yaxshiman. Qanaqasiga? Boshqalarga nisbatan sal yaxshiroq, yaqinroqmiz. Lekin u bilan ham baribir shu bab ham kasb. Assalomu alaykum Zarina, avvalo yangi yil bayrami bilan chin dildan tabriklayman. Sizga savolim shuki, necha yoshdasiz va turmushga chiqish niyatingiz yo'qmi? Siz haqingizda ko'p insonlar yomon so'zlar yozadi. Siz qanday o'ylaysiz? Shu kiyinishingiz, qo'ygan rasmlaringiz o'zingizga yoqadimi? Yoshlarga o'rnak bo'ladi deb hech o'ylaysizmi? Uzr agarda xafa qilayotgan bo'lsam savolim bilan, ammo bu haqiqat.
Ман хич ханакасиге яна бир марта айтаман, ўзимни бу олдинги кўрсатувингизда ҳам айтгандим, очиқ-сочиқ кийган киймимни умуман кўрмаганман. Тўғри, балким облегающий бўлиши мумкин, лекин очиқ-сочиқ бошқа ким умуман ман ўзимда кўрмаганман. Бу биринчидан. Икинчидан, ёшларимизга баъзи ҳамма ўзини оиласида кўрганини қилади, хуш уясида кўрганини қилади. Яхши қиз ёмон бўлиб қолмайди, мисол учун. Лекин мани кузатиб борадиган ёшларимиз ҳеч қанақасига ёмон йўлга киришмайди. Шунчаки ундан наоборот, аксинча яхши нарсаларни ўрганишади. Қанақадир мана ўзимга яраша яхши томонларимни ўрганишади, мисол учун. Лекин унақа киймим бошқа борасида уларнинг тарбиясига салбий таъсир қиладиган ҳеч нарса ман кўрмаганман, кўрмаганман ҳам, кўрмасам ҳам керак. Ўзимни Худога шукр фикрим бор, бу нарса борасида ман ўзим биламан, қачон нима мумкин, нима мумкин эмаслигини. Уларни лекин уларнинг тарбиясига салбий таъсир қиладиган бошқа машҳур бўлмаган, лекин Instagram орқали машҳур бўлаётган қизларимиз бор, жуда ҳам кўп. Ман бунақа қизларга жуда ҳам кўп кўзим тушади. Очиқ, билмайман, нимала киб олишади. Астағфирло, ўшалар мана салбий таъсир қилиши мумкин. Ҳаттоки шу ҳар хил киимлар, очиқ-сочиқ клубларда, бошқа жойда, яна нима билмайман. Ўша қизлар салбий таъсир қилади. Ўша ёшларимизга. Биз санъаткор ҳеч қанақасига салбий таъсир қилмаймиз. Баъзи биз ўзимизни ушлаб турамиз. Бизни ҳам баъзи контроль қилишади, қараб туришади. Бизга ҳам рухсат мумкин бўлган нарса бор, мумкин эмас бўлган. Санъаткор ҳеч қанақасига, ҳеч ким, нафақат мен, бошқа санъаткорлар ҳам салбий таъсир қилмайди. Мен одамларни нима учун менга бунақа ёмон негатив ёзишади деб бир ўйлаб қолганман, лекин кейин сабобини тушунсам, менимча шу турмушга чиққанимдан кейин, агар турмушга чиқсам, ҳамма хурсан бўлиб тинчиб қолади. Бу нарсани мен жуда ҳам яхши биламан. Қизларимиз айниқса, чунки энди баъзи ҳамма турмушга чиққан қизларимиз бор. Бу ерда машҳур бўлиб там бошқа очиқ аёл, тўғрими, дейишади турмушга чиқмаган қизлар. Шунақа қизлар уларни ич-ичидан шу ғашини келтиради, де билмайман, вот хаёлида шу билмайман нималар фантазия кетади, энди баъзи балким ҳамма аёлда шунақа, балким билмадим, балким мен ўзим ҳам шунақа бўлган бўлармидим, ўша қизларни ўрнида бўлганимда, билмайман. Ҳеч нарса дей олмайман. Мен ўзим энди рол алмашган-ку ҳозир, ҳамма мани гапиради-ку. Ko'p o'ylab, analiz qilib, o'ylab shu narsaga yetib keldim va shu fikrlarimga yana ham meni to'g'ri fikrlayotganimni bildiradigan bugunmi, kechami bitta komment o'qib qoldim. Bittasi yozibdi: "Voy, qaniydi shu Zarina ham turmushga chiqsa deb tinchisak" deb yozib qo'ydi. Voy, dedim. Mana turmushga chiqib, men turmushga chiqsam, men bilaman. Энди ўзимни инсонимни учратиб турмушга агар чиқсам, ҳамма мани жуда ҳам яхши кўриб қолади яна бошидан. Чунки эри бор-ку, нима кийса киймайди, дейишади, тушундингизми? Ҳозир энди бош очиқ аёл бўлиб, ҳали турмушга чиқмаган, свободный бўлганим учун ҳаммани ғашига келиб, шу ичида нимадир ғашига келаман, рашк қиладими? Йўқ жойдан лекин. Мен мисол учун уларни ойласини танимайман ҳам, деб билмайман ҳам, лекин рашк қиладим. Балким уйда гапиришадими бошқами? Менга ёмон коммент ёзадиган болаларимизга келсак, уларга ҳам охлаш бор. Улар астағфирло, ўз она тилисида хато ёзадиган одамдан нима хафа бўламанми ёки ғашим келадими? Унда ўқимаган бола. Ўшанинг учун унақаларни мундоқ қилиб четке суриб ўтиб кетаверман унақа одамларни. Вообще астағфирло. Яна ўлим тилайдиганлар ҳам бор. Ўх, дедим, ўлим менга одамлар нима тушунмайсизлар? Менга ўлим тилаб, сизлар умр тилаясизлар. Бу биринчидан. Икинчидан, ғийбат одамни гуноҳини тўкади деган нарса бор. Бир хиллада атайлаб комментни очиб қўйма, 2-3 соатга мани ғийбатимни қилиб, гуноҳларимни тўкиб беришса, ҳаммаси яхши бўлиб кетади, яна ҳам омадли бўлиб кетаман деб, шунақа уларга шароит яратиб бераман, улар мани ғийбатимни раса қилишади, кейин мен коммент ёзиб қўяман.
Gunohlarimni. Xudoga shukr. Yengil tortdim. Yengil tortdim. Rahmat. Ko'proq gunohlarimni to'kib, yomon komment yozib turinglar. Ajoyib. Xo'sh, assalomu alaykum Zarina Nizomiddinova. Qorako'z filmida juda zo'r o'ynagansiz. Yana o'shanga o'xshagan zo'r rolda o'ynashingizni biz muxlislar kutyapmiz. Rahmat kattakon. Demak, navbatdagi savol, men Zarinaga haqiqiy o'zbekona milliylik nima va o'zbek qizlarining madaniyatini qanday ta'riflaysiz deb so'ramoqchiman. Oldindan rahmat, London shahridan. Iltimos savolimni o'qib eshittiring. Bu juda ham kerak. Milliyligimiz va qizlarimizning madaniyati shundan iboratki, kiyimida emas, boshqada emas. Kiyimini albatta, endi hech qaysi qizni yaxshi oila tarbiya ko'rgan qizlarimizni hech ham men ko'rmaganman mamnunqa. Hatto lekin o'zimni qarindoshlarim ham bor, shortiklarda, kalta-kalta shortik, maychkada kiyishadi, lekin bu menga yomon ko'rinmaydi, chunki nima qildi? Hamma shunaqa yuribdi, misol uchun, lekin o'sha qizni o'zini tarbiyasi bo'ladi-ku. O'zini tutishi, mehmon kelganda harakati. Misol uchun men juda ham hamma qarindoshim zamonaviy. Uyga kelsam, kalta qo'yni, lyamochka deb kutib olib, lekin o'sha qiz shunaqa ish qiladi, shunaqa chiroyli pishirg'ilib pishirgan bo'ladi. Shunaqa kutib oladi. Nima qildi deysiz misol uchun? Har bir oila, lekin yopiq kiyinib olib, mana qilib, xomrayib mehmon kelganini yoqtirmay, insasini qotirib turadigan unaqa qizdan ko'ra, mannaqa qiz menga misol uchun ma'qulroq. Mayli, nima kiysa kiymaydimi, lekin uyni qotirib qo'ygan. Misol uchun, men mash variantni tanlayman ko'proq. Mayli, turmushga chiqsa eri o'zi tarbiyalab oladi uni. Misol uchun, qanaqa erga tushishi boshqa, bir xil turmush, bir xil erlarga o'shnaqa kiyingan qizlar yoqadi. Misol uchun, har xil odamlarning fe'l-atvori har xil, hamma unaqa yopiq kiyim, unaqa kiyim har xil bo'ladi. Bolalar erkaklar ham har xil. Kimdirga yoqadi shunaqa ayoli o'ziga qarab, chiroyli kalta ko'ynak kiyib, o'ziga qarab yurgani. Lekin bir xil erkaklar yoqmaydi. Bir xil aytadiki, yo'q, uzun kiy, yo'q, qomating ko'rinmasin, kengroq bo'lsin, unaqasi. To'g'ri, turmush o'rtog'ini aytganini qilish kerak ayol kishi. Turmushga chiqdimi, erini aytganini qilish kerak. Birinchi navbatda qizlarimiz shu narsani o'rganishsa, turmush ham mustahkam bo'ladi. Ko'pchilik shu narsani o'rgana olmayapti, shuning uchun ham mannaqa bo'lib ketyapti. Har doim turmush o'rtog'ini aytganini qilish kerak. Ruxsat bermadimi, qilma. Mayli, undan nima ketdi? Mayli, kiyib oldi-ku. Bo'ldi, endi u yog'i uje erini aytganini qilish kerak deb o'ylayman. Birinchi o'rinda mana shu narsa o'zini turmush o'rtog'ini rozi qilsa, qizlarimiz birinchi o'rinda hozir eng muammo nimada? Mashinada-ku. To'g'rimi? Milliylik mashinada bo'lish kerak, o'shaning uchun ham qalbda bo'lish kerak. O'zini o'sha urf-odatlardan bilib, zamonaviy bo'lsa ham, mayli zamonaviy bo'lsin, lekin turmushga chiqqandan keyin erini aytganini qilish kerak, erini o'sha hurmatini joyiga qo'yish kerak. O'shunaqa uni ota-onasini hurmatini joyiga qo'yishda hech qachon nima desa bo'ladi, unaqa ajratib, bir xil bordi qizlarimiz ajratishadi, qaynona qaynotasini yozini bo'ladi baribir. U lekin onaga bog'liq, qizni onasiga, chunki ona qanaqa qiz bolaga programmani bersa, o'shani borib qiladi o'sha turmushga chiqqan joyda. O'shaning uchun onalarimiz ham aqlli bo'lishligi kerak. Hammasi mana shu xislatlar bo'lish kerakda qizlarimizda, qiz bolalar madaniyatida. Lekin milliyligimiz ham hammasida shu mujassam. Xo'sh, keyingi savolga o'tamiz. Nega kino olamida ko'rinmayapsiz? Kino olamida yaxshi taklif bo'lmayapti. Zarina Nizomiddinova, sizga ishlaringizda omad tilayman. Hamisha shunday go'zal, guldek ochilib yuring. 2019-yil sizga baxt omad keltirsin. Rahmat. Tum Turkmanistonliklarni, barcha Turkmanistonliklarni nomidan salom bitdilar. Rahmat. Assalomu alaykum Zarina, sizni aktrisa sifatida qattiq hurmat qilaman. Kinolaringizni juda ham me'yoriga yetkazib o'ynaysiz.
Ko'rinishingiz juda ham go'zal. Siz bilan mereприятияларда tushgan rasmlarimiz bor. Hayotda ham juda ham go'zal samimiysiz. Yaxshi bilmagan odamlar siz haqingizda yomon fikrga borishi mumkin, lekin meni shaxsiy fikrim siz juda ham samimiy, yaxshi ayol va professional aktrisasiz. Sizga omad baxt tilayman. Toshkentdan Yasmin. Rahmat. Salom go'zal va latofatli Zarina Nizomiddinovaga. Savol. Shahzoda Muhammedova bilan qanday aloqalaringiz bor va Luiza Rasulova haqida gapiring. Voy, Shahzoda Muhammedova nima? Qanaqa aloqalaringiz bor? Hech qanaqa, shu hamkasbimiz bo'ldi. Luiza Rasulova haqida gapirar ekan. U qiz haqida nima deyishim mumkin? Nima deyishim mumkin? Men shunisi deyolmayman u qiz haqida. Ajoyib savol. Ajoyib savol. Salom Zarina Nizomiddinova, hozirgi yosh o'sib kelayotgan qizlarga nima qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Menga o'xshab yuringlar. Qistamalonda. Kam bo'lmaysiz desam. Assalomu alaykum Mirtohir aka va Zarina xon, va alaykum assalom. Birinchi savolim, armoningiz bormi? Armonimmi? Kelmayapti hozir menimcha, yo'q armon. Ikkinchi savol, 2018-yilda nimaga erishdingiz va nimani yo'qotdingiz? 2018-yilda? Mana shu o'tib borayotgan yilda. Ko'p narsaga erishdim. Nimalarni yo'qotdingiz? Yo'qotmadim hech narsa. Uchinchi savol va iltimos, bundan ancha kun oldin sizni tushimda ko'rgandim. Uyg'ongach rosa ta'sirlandim. Men Qirg'izistondanman. Iloji bo'lsa bir og'iz menga ismim iliq so'z aytsangiz, men bundan mamnun va shod bo'lar edim. Oldindan rahmat, Qirg'izistondan Davronbek. Davronbek. Nima desam bo'ladi? Davronbek, sizga omad tilayman. Baxt, saodat, sog'lik, ilohim, kirib kelayotgan 2019-yil sizga yanada omadli bo'lsin va o'ylagan barcha niyatlaringizga yeting. Mana sizga eksklyuziv. Salom Koreyadan Zarina Nizomiddinovaga savol. Qaysi rejissyor bilan ishlash juda ham qiyin siz uchun? Men uchun qaysi rejissyor? Aniq bo'lmagan lekin. Nimcha alam qildinglar deb yozdilar. Menimcha shu noto'g'ri izohlar yozganligi yozishgan shekil. Assalomu alaykum. Nima uchun kinolarda ekranda oriq figurangiz, rasmlarga figurangiz yasamaga o'xshab semirib qolasiz? Nima uchun rasmlarda figurangiz boshqacha, hayotda boshqacha? Nima deyolisiz? Javob kutib qolaman. Nima, hayotda boshqacha? Hayotda boshqacha, kinolarda boshqacha. Siz aytdingiz, hayotda boshqacha. Mani uchun bir xil. Bo'ldi. Bu menimcha gapirayotgan odam. O'shaning uchun ham mana shunaqa gap bo'lmasligi uchun ko'proq video qo'yadigan bo'ldim. Oxirgi payt va lekin bu odamni ko'zi bilasmi qaysi rasmda? Ko'pchilik meni straничкамdan olib Photoshop juda ham yomon Photoshop qilib tashlashyapti rasmlarimni. O'zim hatto tanimay qolganman. Mamindo qilib qanaqadir rasmlar qo'yib tashlashadi. Men hayron qolaman, nimaga o'ziga shunchaki like-mi, o'ziga shu e'tibor bo'lmayapti straничкасiga odam yig'mochi, men orqali aqling bo'lsa, o'zing bir narsa o'ylab topgandek qilgan odamni bunaqa qilish mumkin emas-da. Shuning uchun shunaqa Photoshop qilib tashlashadi i qo'yib qo'yishyapti. O'shan menimcha o'sha rasmlarni ko'rganlar. Assalomu alaykum Mirtohir aka, savolim bu qizga kalta kiyinish bilan qanday obro' topasiz? Yoki mazza qilasizmi dedilar. Nima? Yoki mazza qilasiz kalta kiyinib. Men umuman kalta kiymayman. Men obligayushiga qo'ynaylarim ko'p, lekin kalta emas. Assalomu alaykum deyman. Ikkalangizning ham ijodingizga ulkan omadlar, sog'lik salomatlik tilayman. Zarina, shu bitta o'g'lingiz baxtiga sog' bo'lib, rohatini ko'rib yurish sizga Alloh nasib etsin. Rahmat. Zarina xonga omad va baxt tilayman. Zarina xonni zirapcha ko'rsatuvida ko'rib, og'ir tabiat, xushmuomala ayol ekanliklarini payqadim. Muxlisingiz Peterdan salom deb qolaman dedilar. Rahmat. Assalomu alaykum. Men Zarinani kinoda rollarini yoqtiraman. Samimiy o'ynaydi.
Lekin hayotda deb smayli qo'yib qo'ydilar. Nega bunaqa kalta ochiq kiyinadilar? Ha, kiyimizga qaraydi. Hayotda lekin bilasizmi, ko'pchilik mandagi kiyinadi. San'atkorlar, xonandalarimiz ayniqsa. Lekin hamma maniki qaraydi. Ehtimol mana turmushga chiqsa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Xudo xolisi. Tinch qolishadi. Zarina, sizga har doim omad va yana omad, ijodda charchamang, Samarqanddan xulisingiz. Go'zallik yuzingizdan tark etmasin. Rahmat. Avvalambor sizlarni yangi 2019-yil bilan muborakbod etaman. Assalomu alaykum Zarina opa. Men sizni ashaddiy muxlisisman. Omad, biz sizni kinolaringizni sevib kuzatamiz. Juda aqlli, xushmuomala qizsiz. Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on shahri, Zoir va Munisa dedilar. Assalomu alaykum Zarina opa, siz ijodingiz hurmat qilaman. Har bitta kinolaringizni ko'rib boraman. Yaxshi aktrisasiz, juda ham go'zalsiz, juda ham mukammal ayolsiz. Yolg'iz o'g'lingiz rohatini ko'ring. Mening savolim, siz ko'proq qaysi savollarga javob bergingiz kelmaydi? Keyinchalik farzandli bo'lishni xohlaysizmi? Albatta, farzandli bo'lishni juda ham xohlayman. Keyinchalik yana shu ikkita farzandim bo'lishni xohlayman yana. Temurxon bilan uchta bo'ladi shunda. Xohlayman. Lekin yana nima dedilar? Nima oldim? Qaysi savollarga javob bergim kelmaydi? Javob bergim kelmaydigan savollar bu mening shaxsiy hayotim bilan qiziqishadigan savollarga men javob bermayman, chunki bu mening shaxsiy hayotim. Men hech kimga javob berishga majbur emasman. O'shaning uchun xohlasam javob beraman, xohlamasam bermayman. Ijodim yoqar ekanmi haligi bola aytgandek. Ijodimni kuzatsin men, faqatgina ijodim ularga qiziq bo'lsin. Shaxsiy hayotim mening shaxsiy hayotim. Men ularning shaxsiy hayoti bilan ishim bo'lmayapti-ku. To'ppa-to'g'ri. Marta oxiriga sizga omad, juda ham yaxshi olib borasiz. Rahmat ko'rsatgan. Yigitali Mamajonov va Muqaddas Sa'dullayevani ham chaqiring, iltimos. Albatta, nasib qilsa ularni ham taklif etamiz. Bugungi kun mavzu so'zi Muqaddas Sa'dullayeva hamda Yigitali Mamajonov bo'lib qolgan. Muqaddas fursatdan foydalanib tabriklaymiz. Farzand bilan, umri rizqi bilan bergan bo'lsin. Baxtli bo'lishsin ikki yoshimiz, yoshlarimiz va shu o'g'lining rohatini ko'rsin. Albatta. Barcha samimiy tilaklarga qo'shilib qolaman. Ana endi so'ng so'z o'rnida muxlislaringizga dil tilaklaringizni yo'llashingiz mumkin. Barcha meni sevuvchi muxlislarimga omad, baxt tilab qolaman va shu kirib kelayotgan yangi yil omad olib kelsin va barchamizni o'ylagan barcha yaxshi o'ylagan orzu niyatlarimizga yetaylik. Yangi yil muborak bo'lsin. Zarina, qimmatli vaqtingiz va emasdan tashrif buyurganingiz uchun tashakkurimiz izhor etamiz. Kelajakdagi ijodlaringizga ulkan zafarlar yor bo'lishini tilab qolamiz. Albatta, shaxsiy hayotingizda ham omadli, baxtli hayot kechirishingiz tilakdoshimiz. Rahmat. O'g'lingizni rohatini ko'ringiz, baxtingizga onangiz sog'omon bo'lsin. Alloh rahmat. Salomat bo'ling. Ochiq suhbat loyihasining navbatdagi soni ham o'z bayoniga yetar ekan, qimmatli vaqtingizni ayamasdan tomosha qilganingiz uchun sizlarga ham o'z tashakkurimizni izhor etamiz. Albatta, dasturimiz sizlarga manzur kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang, izohlar qoldiring, do'stlaringiz bilishing va kanalimizga obuna bo'ling. Siz bilan doimgidek boshlovchingiz Maqtohir Mirg'ulov bo'ldi. Xayr, yana ko'rishguncha. Sog'omon bo'ling azizlar.